Assalomu alaykum hammaga. Mening ismim Abduqayyum. Bizni bu din bozori tanlashimdan maqsad yurtdoshlarimizga qulaylik yaratish maqsadida o'zimizning mahsulotni, Rossiya, Belarus mahsulotlarimizni yurtdoshlarimizga sifatli, keng ko'lamli yetkazib berish uchun shahrimiz o'rtasida bo'lgan Bizni bu din bozori tanladik. Biz bu izni bozorga kelganimizdan maqsad hamyurtlarga, yurtdoshlarimizga o'zining mahsulotlarini sotib yetkazib berish maqsadida keldik. Oydin elektrik do'konida savdo qilamiz. Bu do'konimizda bizda elektrotovar mahsulotlari, razetka, flyuchatorlar, lampalar, qurilish uchun kerakli material mavjud. Bu yoqni tanlaganimiz maqsadi qulayligi, mashinaga kirib chiqishiga, ham o'rizor bozorga yaqin bo'lgani uchun biz bu bozor tanladik. Ko'pchilik o'ylayapti bo'pti, qimmatchi magazinlar deb o'ylayapti. Lekin mana bizni Andijon kabi fotomizning dillerimiz territoriyada ancha arzon, sifatli, ko'p do'konlar ham shunga o'xshagan. Qishda yozda zamon talablariga javob beradi. Barcha tadbirkorlarni hamkorlikka chorlaymiz. Tadbirkorlarga tavsiya qilamiz, kelinglar hamkor bo'linglar. Do'stlarimiz, tadbirkorlarni barcha-barchalarini bizning building bozorlariga kirishlarini tavsiya qilamiz va hamkorlikka chorlab qolamiz. Tadbirkorlarga bizning building bozorini tavsiya qilaman. Barcha tadbirkorlarga ushbu markazdan taklif qilamiz. Barcha tadbirkorlarni bu majmuamizga taklif qilamiz, tavsiya qilamiz. Assalomu alaykum barchaga. Do'stlar, biz yana bugun Izza Building bozoriga keldik. Bizni kommentariyada yozuvchi do'stlarimiz, akalarimiz Telegramda ham xabar qoldirishgandi. Shu xabarlar yerda qolmasin degan maqsadda bugun biz Izza Buildingni, mana Linoni do'konini ko'rsatmoqchimiz. Albatta, narxlarni so'rab harakat qilamiz. Agar kimdadir mana shu ko'rib turgan ekranda ko'rib turgan ranglar qiziqtirsa, aynan magazin egalaridan surishtirib yana narxlarni bilib olsa bo'ladi. Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Keling, charchamayapsizlar? 53-si o'zi bu yo'q. Assalomu alaykum. Assalom, charchamayapsizlar? 500. Ha, olyapmiz aka. Mana do'stlar, biz do'konning ichida turibmiz. Bu yerda har xil ranglari bor ekan. Bu aka reklama bu. Siyosat emas. Okey, yaxshimi? Sog' bo'ling, yaxshimi? Charchamayapsizmi? Okey, men Ravon TV ning admini, YouTube'dan keldim. Kommentariyada yozishgandi. Asosiy biz uylarda reklama qilamiz-da, shunga qurilish materiallarini ham bilib bering degan uchun shu Izza Building bozorni xodimlaridan, ya'ni ma'muriyatidan so'rab ruxsatni oldik. Va sizlar do'konlaringizdan boshlamoqchimiz. Linonurlarni narxlarini bilmoqchi edik birinchi va qayerdan keladi? Shular batafsil tushuntirib bersangiz. Bizda faqat rossiyskiy bor, xitoy bor. Rossiyski? Xitoy bor. Rossiyski. Aha. Bir metr endi, bir metr rossiyski. Bularning narxi 45 mingdan boshlanadi. Bu metrga hisoblanadi? Pagon metri hisoblanadi. Pagon metri. Eniga farq qiladimi, qilmaydimi? Eniga farq qiladi, narxi osi eniga farq qiladi. Bu misol hozir 1.5 metr. 1 metrligi 45 mingdan boshlanadi. 1 metri? 1 metr. 1.5ligi 1 45 ming. 2 metrligi 63 mingdan boshlanadi. Rossiyski. 3 metrliklarchi? 3 metrliklar 115 mingdan boshlanadi rossiyski. 4 metrliklar? 4 metrli 160 mingdan boshlanadi. Rangiga farq qilmaydi. Farq yo'q, faqat endi bilan bo'yida farq qiladi. Endi mana Xitoydagi qanaqa bo'ladi? Xitoyki yupqa bo'ladi. Bular qanaqa narxlar aka? 25 mingdan. Ha, 1 metri 25 mingdan, ya'ni 1.5 metrligi 25 ming. 1 metrligi yo'q. 2 metr. Faqat 2 metrligi. Tushunarli aka. Xo'p. Bu yerda xohlagan rangdan topsa bo'ladi aka. Do'koningizda bormi o'zi boshqa yana? Sifatda. Bor, sifatimiz ham bor. Bizda Rossiyani shu kizda o'tiradi. Aha. Bu yerda bitta Novgorod zavodi o'tiradi. Novgorod. Bular o'rtacha hisoblanadi. Bular o'rtacha hisoblanadi. Qarangiz, mana bu tashqari deydi. Qanaqa hisoblanadi? Bu ham Rossiyski. Bularni Bersan degan zavod. Albatta, bir nechta zavodda mahsuloti bor ekan-da, demak, to'g'rimi? Bir zavodda anaqasi bor. Xo'p. Bu yerda ham ko'makchisi bor. Sizlarda aka, do'konchi kirib olish shovqin ekan-da. Sizlarda yetkazib berish qanaqa aka? Yetkazib berish. Yetkazib berish.
O'zingiz dastak qilib berasiz. Endi qaysi hududlarga? O'zbekiston hududida. O'zbekiston ichida bemalol dastakka bor-a? Tushunarli, aka. Telefon raqamlaringizni aytib o'ring. 90. Vizitga bor ekan-a? Vizitga bering. Kimgadir qiziqsa, ular narxlar tushib berasizlar-da, to'g'rimi? Bu aytiladigan narxda, to'g'rimi? Abiyomga qarab-a. Xo'p, 90 lik bor ekan. 391 31 30 90 lik 3ta 1 22 74 93 lik 558 67 38. Mana telefon raqamlarini ko'ryapsizlar, bemalol mana shu akalarga murojaat qilsalar ham bo'ladi do'stlar. Rahmat aka, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xudolasi telefon qilishadi. Do'stlar, mana biz Dekomatik Plast do'koniga kirdik. Bu nimaligini birinchi marta ko'rib tushunib olamiz. Nima maqsadda ishlatiladi? To'g'ri, tomoqda sal bo'g'ilish bo'lyapti. Ovoz yomon ketishi mumkin, shunga e'tibor bermaysiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Xo'p. Aka, bu nima bu mahsulot? Qanaqa mahsulot? Panel bu. Aha. Bu narsa qondan tashqari hamma joyga qo'ysangiz bo'ladi. Vanna, tualetlarga, kafellarning o'rniga, patologlarga, ichki fasadlarga qo'ysangiz bo'ladi. Buna qalinligi 3 mm bo'ladi. Egiluvchan narsa. Bu tagida nima qoplama bor-da, to'g'rimi? Bu bittagina qilib qo'yganmiz. O'zi 3 mm bo'ladi. Aha. O'zini ko'raylik-da biz. Qalinligi mana 3 mm bo'ladi. Xo'p, qayerda ishlab chiqariladi bu? Bu o'zimiz ishlab chiqaradimiz. Afzalligi nimada bu? Afzalligi, masalan, kafellarga ishlatiladigan bo'lsak, seylik tushadi. Masalan, istiklar tushmaydi. Istiklar tushmaydi. Shunaqa. Afzalligi shunda ham, egiluvchan, masalan, 120 gradus issiqligida ham turaveradi. Minus 30 gradus sovuqda ham turaveradi. Sifati o'zgarmaydi. 25 yil garantiyasi bor. Mana bunaqa qilib, svetilnik vazifasini bajarasi qiladigan qilsangiz ham bo'ladi. Masalan, bu naqshlar kim qilib beradi? Bu yerda roverda qilinadi bu naqshlar. O'zingizlar qilib berasizmi? Bormi? Sizda tayyorlar bo'ladimi? Yo'q, tayyorlar bo'lmaydi. Bo'lmaydi, faqat tayyorlatasiz. Faqat mahsulotni sotamiz. Ey, mana shunaqa qilsa bo'ladigan anaqa beramiz. Xo'p. Har xil rangi bor ekan-da, demak. 48 xil rangi bor, mana. 48 xil rangi. Anaqasi bormi, nima dedi? Kitobchasi bo'ladimi sizda? Katalog bor. Katalog. Mana ozgina endi bu yerda qilingan ishlarni ko'rsatishgan. Yaxshi, talab yaxshimi unga? Ha. Modellari ko'pchilik odam yangi bo'lganligi uchun bilishmaydi uncha, keyin biz o'zimiz ma'lumot beramiz, qanaqa joyda ishlatilishi kerak bo'lgan boshqa narsalarini. Masalan, o'zining istiklari bor, stopper qo'yiladigan joylari bor. Shuning uchun ma'lumot beraman. Xo'p, qarang, bu nima bilan qotiradi? Xo'p, buni o'zining kubeyi bor. Anaqa titan jitkos tomchili kilagi bor. Shuni bittasiga bitta ketadi. Shuni o'zini yopishtirsangiz bo'ladi. Masalan, devor stik simon suv qilingan bo'lsa, shunda yopishtirib tashlaysiz. Masalan, oq usta ham kerak bo'lmaydi. O'yizdan tashlasangiz bo'ladi. Kichkinaroq joyga. Shpaklovka ushlaydimi? Shpaklovka ham ushlaydi, xudo xolisa. Aksariyat nima bilan, qaysi devor holatiga yopishtiradi? Aslanda simon suvga qilinadi. Qaraqsa simon suv qilinadi. Ha, mana shkatulka. Ha, o'shanga qilinadi. Ha, tushundim. Yo, patologga kelsangiz, bularni narxlari qanaqa bo'ladi? Qanaqa o'lcham, o'lchovlari? Hop, razmeri 244 ga 122. Aha. 3 kvadrat bo'ladi, pashti. 3 kvadrat. Hop, narxlari 265 ming so'm sotamiz, nashaqa. Bitta list. 3 kvadrat bo'ladi, o'sha narxi 265 ming so'm. Bu optovi narxmi, donaga shunaqami? Bu donaga. Optovi narx o'zgaradimi? O'zgaradi. Kelishilgan holda. Bu mana shu kilerlar hammasi. Yo'q, faqat mana bular. Bular. Ha, bular kiler. Bu yondagilar. Boshqa narsa degan. Ha, bu boshqa endi qo'shimcha mahsulot sifatida. Necha xil rangi bor dedi shunda? 48 xil rangi bor. Ha. Yetkazib berish qanaqa dastavka? Xo'p, dastavka ichida. Ichida? Ko'proq olinsa. Agar betdan olinadigan bo'lsa, betdan shuni o'zingiz mashina kelib, mashinada olib ketasiz bemalol. Skladinglar bor-a, demak? Skladimiz bor. Shtukaga endi o'zlari olib ketadi, agar ko'proq olsa, olib borib berasiz. Olib borib beramiz. Faqat qayergacha endi u? Xo'p, shahar, Toshkent shahar ichi bo'yicha besplatni. Aha. Uje shahardan tashqarida pullik bo'ladi.
Kelishilgan holda kilometrga hisoblanadi. Qani vizitingiz nomeringizni odamlarga yetkazib boraylik. Mana do'stlar, bu vizitkamiz. Xo'p, Mo'ljal Nurmuhammad, nima Izza Building Bazar Nurmuhammad-a sizni shunda 99 314 58 79 Dekamatik Plus do'koni. Bemalol telefon qilib murojaat qilsalar ham bo'ladi do'stlar. Rahmat aka. Sog' bo'ling, charchamang. Kabel mi, nima bu? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu sizdami? Bu nima bu aka? Bu kabel-da. Kabel nimaga ishlatamiz? Elektro tok kabellari bu, ya'ni ruscha aytganda visokiy deyiladi. Yuqori kuchlanish. Yuqori kuchlanish, ya'ni o'zbekcha. Naymenovaniy, ya'ni nomi etilishi AVVga turkumiga kiradigan kabellar bo'ladi. AVVga turkumiga kiradigan kabellar bo'lib, mana masalan, bu AVVga 4ga 35. Bunimiz AVVga 4ga 50. Kirovi ham minaga provochni, ya'ni troska o'xshagan bo'ladi. 380 ga mo'ljallangan. 35 imizda taxminan 70 kilovatt, 65 70 kilovatt degan mo'ljallangan. 50 imizda 100 110 kilovatt degan mo'ljallangan. Boshqa kabellaringiz ham bormi? Boshqa kabellarimiz bor do'konimizda. Ko'raylik uni ham aka. Mana do'stlar, ichkarida kabellar bor aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar, charchamaysizmi? Kelinglar. Kabel bor aka. Kabel. Kelinglar. Mana kabel do'konimiz. Bu do'konimiz. Shunda ikkinchi eshikdan kelganda bozorimizdan chap tarafda eshikdan kirishingiz bilan o'ng qo'lingizda kirib chiqishingiz qiyin emas do'konimizga. Bu o'zimizdan chiqqan hammasi O'zbekiston Respublikasi Andijon shahrida chiqadi. Zavod mahsulotlari. Nafaqat Andijon kabel zavod, balki Uskabel zavod mahsulotlarimiz ham bor. Umuman olganda barcha turdagi mahsulotlarimiz bor. Elektro tovarlarimiz ham bor. Rezetka включателі, ya'ni o'chirib yoqish uchun. Bu yerda 3ta liniyali bor ekanda включателі, deydimi? Bularni bu ruscha qilib aytganda minaga jilni kabelimiz, mayda tolali, ko'p tolali kabelimiz, mis kabel. Bular 3 ichidan 3ta tola o'tgan bo'ladi. Masalan, qalinligi 1.5 bo'lsa lustralarga, oddiy uyimizdagi xonadonimizdagi lustralarga lustrani alohida yoqish va undan tashqari yonida galagini alohida yoqish uchun o'shaning maxsus. Bundan qalinlarimizni ruscha qilib aytganda zazimlina deymiz, 220 da rezetkaga, chunki zazimlinaga xizmat qiladi. Oddiy 220 kabellarimiz mana bu yoqda. Bularning barchasi montajli kabel hisoblanadi. Montajli. Bular punipi va pugunipi turkumiga mansub. Mana pastili PVS vlaga stoyka yoki vada stoyka deymiz, suv ko'taradigan kabellarimiz bastillarga mo'ljallangan. Tushunarli. Mana mana bunday qalin. Kachistasi yaxshi aka bularni. Sifati juda ham yaxshi, sertifikatli zavod turadi. Sifati a'lo darajada. Qora kabelimiz nimaga ishlatiladi? Buni ustalarimiz Vayenniy Polivik deyishadi. Telefon ADSL'ga mo'ljallangan, ya'ni damashli telefonlarga, uy telefonlariga mo'ljallangan. Trosli kabelimiz mana, GESP. Narxlari hammasini narx ulgurji va chakana savdo, ya'ni optim. Optim, ha? Optim narxlari. Sizlar dealerim prima shunda, to'g'ridan to'g'ri dealerim. To'g'ridan to'g'ri. Telefon raqamlarini aytaman yoki? Telefon raqamlarimiz 99 kod bilan 822 1414, 98 kod bilan 812 13 13. Rahmat aka, sog' bo'ling, charchamang. Rahmat. Savdolaringiz bersin. Sizga sog' bo'ling. Bozorni eshigidan kirganimizda bu yerda mana nasoslarni ko'ryapmiz. Alyumin batareyalar bor ekan, vitishkalar ko'ryapmiz. Dukotorni kotellar, aristonlar, nima deydi, rakvina, unvanlik shunaqa mahsulotlar bor ekan. Kimga qiziqtirsa, mana shu do'konimiz yonida. Shunaqa mahsulotlar bor ekan, telefon raqamlarini bilmadik. Bormi? Telefon raqamlari ham bor ekan. Mana
Yalan korunmayaptı. 97'lik 177'de 31.03. Benim ona telefon kılıp naklan soru vasıtlarım bu arada dostlar. Hop, bir yerde ben stabilizasyonla var eken dokonlarımız. Biz dokonun arka tarafıya mı oturuyoruz? Kuruluş bazarı. Kuruluş bazarı. Yana bir tane arsana etmemiz, köpçülüğü bana soradı. İcareye kanakı yapmışsa bu olaydı. Fakat itibar veriyle videoda icare için, bana şu bazardan joy alış için numarayla kaldırıp koyduğumuz, vizitkeyle kaldırdık. Şu vizitkeyi telefon kılıp, bazar memuriyatıdan gaplaşıp, gelip joyla korup, asiz bu olaydı dostlar. Bana kuruluş malları, dokonları, atrofla koruyamız. Nemek gereği bu topladı, tark ettiniz mi? Santexnika molları deysizmi, hamma narsa bor ekan. Mana bu oldingi paytda men ko'rsatdim, aynan podval qismiga tushadigan joy, bu yerdan katta mashina kirib, aynan mana shu joydan darvozadan kiradi. Darvozadan kirib, mollarni shu yerdan, ya'ni yuqori qavatga yuk ko'taradigan lift orqali ko'tariladi deb aytib o'tgandim. Assalomu alaykum. Yaxshimi, sog'lig'ingiz yaxshimi, charchamayapsizmi? Rahmat. Olmayla. Mana bu yerda kraska mahsulotlarini ko'rayapmiz. Bismillahirrahmanirrahim. Olmayla, ki yaxshimi, charchamayapsizmi? Sizmi sotuvchi bu yerda? Nimalaringiz bor qurilish materiallariga? Kraskalar, emulsiyalar. Xo'p, yana nimalar bor? Cho'tkalar bor, kleylarimiz bor. Sen optuvimi şu üstüşnü magazin? Üstüşnüyen sotuvamız, optuvyen sotuvamız. Dillerse, doğru musa? Yok, hala kudak olası, eyni dillerse. Eyni dillerse, olasar ha? Bana dostlar, bana videoda korkurken, nöme maksat gereği bulsa, nömerle kaldırama, ülkemizde telefon kılıp, gereği narsan soru basıyız bula, narklarını kham, hemen narsanı. Burada kanaka kraskılar mı? Palavoy mu? Palavoyen var, nitreyen var. Var ha? İmişli var, kolar. İmişli mi? Muşi var, fasadli var. Fasadli, muşi var ha? Spakilofkeler yok. Spakilofkeler yok. Valikle var, çötkele var. Valikle, çötkele, korsat koyalık. Telefon rakamınız kanaka? Telefon rakamım 88-125-0044. Vizitke var mı? Yok. Vizitke en doktorunuz. Yani kaytar var mı numarınızı? 88-125-0044. Ekranda nomerlari bor, şu mahsulotlar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilsalaringiz bo'ladi. Rahmat uka, sog' bo'ling, charchamang. Ha, rahmat sizga ham. Bu Hasan Husan sizlar nar do'kondan. Mana lepkani ko'ryapmiz. Bular qanaqa lepkalar? Pokeylermi? Pokeytegalar bular. Aha. Pokeytegalar bor, karnizniki bor. Bular qanaqa sotiladi? Bunlar donalar satılıyor. Donalar mı? Ha. Ha donalar. Donalar kimse ha? Narhları mı havası ya bir xil mi? Narhları har xil. Mana narhları. Teyge, men teyge yazıp koyamız. Bu donası 6.5, 8.5, 9.5, 7.000, 60 so'm, 7.5, 7.5. Şunaqa ketaveradi mı? Şunaqa ketaveradi. Bir donası. Şunaqa bir donası, şunaqa ketaveradi. Anaqa bor ekan, burdi nimalar ha? Burlar bor, har xil zverniki bor. Yine başka firmalarınki var. Kleyler var eken ha? Bir tane akfit, peynirli var. Nömerden kaytar orası mı ki? 88'li, 125-0044. Rahmat, sağ olun. Sağ olun. Ondan hepsi dokan var eken, bunu hem korset otamız. Kim ya da kızık olsa, bemalol ekranda nömerler buladı. Padakonliyle var eken dostlar, bir yurdu. Assalamu aleyküm. Okey, yakışır mısınız? Selamun aleyküm. Sizden bunu? Qayerdan mahsulotni? O'zimizaniki, okey bular. Akfa imzo. Akplast. Akplast, bu boshqa kompaniya, demak. Ha, Akfaniki emas. Akplast. Tagiga ham yozib qo'yishdi. Sifatlari qanaqa, okey? Sifatlari yaxshi, okey. Zo'rmi? Alo darajada. Nimalar sotasiz do'konda? Plastik, platon. Plastik, ha? Dekamat plastik. A, dekamat sizda bor. Talabda, okey. Ha, endi bu tavarlar. Bu vitishka uchun ekan-da. Ha. Vitishka. Xo'p. Bular qayerda zalga ishlatiladi, nima ishlatiladi? Farqi yo'q.
Patoğu. Zalge, koridor gibi. İşte çıkana kalk ya numaraları, sıfatları diye. Sıfatları ne yapayım ben? Çol. Oho. Ak, sarı, limon yok. Bitti külçatırda uzda uçuna vazgeri yaptı mı? Haa. Kanı yanıp diyor akı kursat değil. Uçuruyor kalsız. Uçuruyor kalsız. Uçuruyor kalsız. Bu oldu çünarlı. Hala tehnike mucizasını yendik orduk. Çünarlı. Bunların aklarını kanı kıbrısı bunlar. Pastili. Rız etmiş miydi ha? Hop. Orta katar bir 100 milyon. Aha. Tepede 140 milyon. Aha. Onun tepesi? İşte kitle namına kalsın. 140. Bu. Sağdan işte narkı mı ya? Bola diye narkı mı bu? En kestir bir ağır değil mi? Kaç almış yani kadar? Plastikle kana ka plastikle var ki? Plastikle o diye kadar. Bu patolojik plastik de doğru mu? Patolojik. Patolojik. Bunlar narxlar bir xil mi farqladim? Mana avichniyda 19 ming da kvadrat metri. Ya 18 ming, 19 ming. Bular 20 ming da. Keyin laminatsiyali 22 ming da. Kvadrat metri mi? Bitta dona shtukasi hisoblanadi. Bitta shtukada shu bitta shtuka 1 kvadrat bo'ladi. Bular nima ekan bo'ki? Bular nakenechilarda shu. O'ziniki bo'ladimi yo qo'shib sotib oladimi? O'ziniki. Sotib olmaydi addelar. Yo sotib olmaydi. Addel alohida bular. Mana do'stlar, kimgadir qiziq bo'lsa, nomerlarni qaytarib aytvoring yoki 99666646. Dastaka qilib berasiz? Ha, qilib beraman. Rahmat aka, sog' bo'ling, charchamang. Ishlaylar, omad. Rahmat. Do'stlar, biz izi building bozordan ketyapmiz. Narxlarni qo'ldan kelgancha bilishga harakat qildik. Yo'li lekin yo'lim tushganda kirib o'tib ketaveraman. Agarda kimgadir shu bozordagi narsalar qiziq bo'lsa, menga SMS qilib qoldiringlar Telegramda. Men o'zim ham ko'p narsadan bexabarman. Qurilish sohasi ancha bo'ldi chiqib ketganimga, deyarli 5-10 yil bo'ldi. 10 yil davomida ko'p narsalar chiqdi. Shunga do'stlar, qo'lingizdan kelsa, mana kommentariyada qoldiringlar, tushunayman ham. Bu Uchtepa tumanidagi İzle building bozorunu hududu ekranda şu joy bozordan joy olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, ular nomerlari bo'ladi. Albatta, qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz. Hammaga rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana ekran oldida ko'rishuncha xayr, do'stlar.